hayit arafa kunlari shu bir dona o'ramani donasini 20 mingdan zakazga pishirishadi. Kechagina 20 mingga naqd 20 ta o'rama pishirdim. Idishga 2 ta butun tuxum va 3 ta tuxum sarig'i bilan tuz, 2 osh qoshiq shakar solib mikserda yaxshilab ko'pirguncha ko'pirtiramiz. 250 gram oliy navli turon unlardan qo'shib o'rtacha qattiqlikda xamir qorib, xamirni 2-3 marta tindirib mushlab ishlov berib, 2 ta zuvolaga bo'lib olamiz. Endi zuvolani o'rtacha yuqalikda yupqagina qilib yoyib, endi gugurt qutisini razmeriga keladigan lentalarni chiroyli gulli pichoqda kesib chiqamiz. Xohlasanglar bu jarayonda lilinkadan foydalanishingiz ham mumkin. Menimcha hammaning uyida sushi yeydigan cho'pi bo'lsa kerak. Shu cho'pga lentalarni shu tartibda o'rab chiqib, past olg'ida qizib turgan yog'da o'ramalarni shunaqa aylantirib pishirib olamiz. Eslatib o'taman, yog'inglar juda ham qizib ketgan bo'lishi kerak emas. Past olg'ida pishirasizlar, shunaqa tinmay aylantirib tursanglar, o'zi chiroyli o'rama holatga keladi. Orqa tarafini ham osongina shartta o'girib, yog'ini ham aylantirib pishirib olamiz. Xamirlari og'izda eriydigan bo'lib, shunaqa chiroyli gulga o'xshab ochilib chiqadi. Hayit dasturxoniga qo'ysanglar, dasturxoninglarni ham gullatib yuboradi. Asabimga tegib, menda babu o'xshamaydi, pishirolmayman demanglar. Men ham birinchi marta shu o'ramalarni pishirib ko'rdim. Ko'rganingizdek ideal darajada chiqdi. Tak что qo'rqmasdan pishiravringlar. Sizlarda ham o'xshab chiqadi.